Uyg'ur 12 muqomi parlaq Junxo madaniyat xazinasidagi bebaho go'har. Emgakchan, ijodchan Uyg'ur xalqining aql farosatining jabhiri. Uyg'ur hayotining hamma taraflarini musiqa tili bilan bayon qiladigan badiiy qomusdir. Uningda Uyg'ur xalqining hayoti va go'zal ma'naviyati, istak-xohishlari, tarixiy reallik va turmush muhitidan kelib chiqqan muhabbat nafratlari, inson tafakkurining musiqa, badiiy adabiyot va usul qatorliq xilma-xil shakllari bilan ifodalangan. Mundaq musiqa asri dunyo millatlarining san'at tarixida kam uchraydigan alohida asar bo'lg'achqa, Sharq musiqa madaniyatidagi mo'jiza deb ta'riflanmoqda. Uyg'ur muqomlarining tarixi uzun, orq ko'rinishi keng va cho'ng. Muqomlar Uyg'ur xalqining beshidan kechirgan tarixiy davrlari bilan hamqadamdir. Muqomlar ko'plagan makon va bir qancha zamonda Uyg'ur xalqining nurg'unlagan baskorlari, naqshchilari va chalg'uvchilari tomonidan ijod qilingan xalq musiqasidir. Bu qitim asliga vorislik qilib qayta ratlangan, to'liqlangan, mukammallashtirilgan 12 muqom, 360 ahang, 4492 misradan tarkib topgan. Hamda u yana Uyg'ur klassik shoirlarining she'rlari, Uyg'ur xalq dostonlarining qo'shiqlari va xalq qo'shiq baytlarini o'z ichiga oladi. Muzaffaf eyligen peykalların cismim ara her yan. Dime baş çektim çekti zebane zebane. Şöfle-i hicran Koçan peykan kürüngey hecir utinin şöhlesi bulsa Onu tartı çıkarmak zahmetidir. Var mıdır imkan? Vay nikaş at tenimni Zahme kılsam Renge kalır men Muani bağlay, ani kaydı bağlay der Memi
bela beşti körgen Veşki mecnun nimini dağı Kırat ehli kışında kalbi körgende Vay kalır her yan Son eşlerini tenemdir bülbül ayladı Yemi hecrim Mehedru işlerini eylesem külbem Vay aramışmam Son eşlerini tenemdim bülbül ayladı Yemi hecrim Meholdur sek yarım ne eylesem külbem ara pişman İmam halkını sen fatih Vay zamanı kengil ey fatih Sadaf davrini tuttum Vefasızlar besiye davran Vefasızdır zaman ehli Zamandan vaka bulgan Zaman ahli ular diyem Ger vafa eder Vafa eder Yürür nadan Şader içli meyhane kula ilkimdi peymanem Beni ehli sana aldı da küldürmem Eleyha fan Sana deyri